Malik haqida bildingizmi? Indama. Niginaga aytma. U bilmasin. Meni nima maqsadda chaqirgansizlar? Boshimga bitgan balo bo'ldilaring. Sen ham, opang ham, oilang ham. Nimalar bo'lyapti o'zi? Nima gap o'zi? Men tushunmayapman. U bilan to'yimiz buzilgan. Nigina? Ha? Qayoqqa ketyapsan? Ko'chaga, ishlarim bilan. Voy. Alini ko'rgani bormaysanmi? Ketyapman. Nega hech kim indamadi? Hammasi shoshib qolishdi-da. O'shanga aytishmagandir. Ha. Yaxshi. Men borib kelaman. Mayli. Yaxshi bor. Xo'p, o'zingni ehtiyot qilgin. Xo'p, yaxshi o'tiring. To'yini bekor qilaman. Roziman. Dadasi? Nima dedingiz? Mayli, roziman. To'yni bekor qilishga roziman. Bu to'y menga umuman kerak emas. Nega fikringiz o'zgardi? Tinchlikmi? Yo, biron-bir jiddiyroq ayb topdingizmi? Siz endi meni fikrimga qo'shilyapsizmi? Bilmadim. Seni fikringni tushunishga ulgurmadim. Lekin kerak emas. Na to'yi, na boshqasi kerak emas. Istaganingni qil. Sizga nima bo'ldi, dadasi? Tinchlikmi? Yo mazangiz yo'mi? Yoki Murod bilan urushib qoldingizmi? Biron bir jiddiy sabab bo'lmasa, siz niyatidan qaytadigan odam emasdingiz. Shuncha vaqt oyoq tirab turishimga qaramasdan maqsadingizdan qaytmadingiz. Endi nima uchundir? Farqi yo'q deyapsiz. Bu yerda jiddiy sabab borga o'xshaydi, to'g'rimi? Onasi, meni hali qo'y. Biroz dam olaman.
Alo, Malika aka qayerdasiz? Hozir boraman. Yaramas, razil odam ekansiz. Menga uylanmoqchi bo'lib, singlimga ko'z olaytirib yurgan ekansiz-da. Hammasini bilib turib, siz shunaqa ish qilsiz, demak siz bilan yashab bo'lmas ekan. Men siz bilan yashamayman. Sizga tegishni ham xohlamayman. Boshqasini toping. Men to'yni bekor qilaman. Hanigina? Nima bo'ldi? Aliga biror nima bo'ldimi? Yo'q. Ali oldiga bormadim. Boshqa joyga bordim. Qayoqqa bording? Nega yig'layapsan? Charchadim. Yolg'onlardan charchadim. Hamma yoq yolg'on. Alini ko'rgan nega bormading? Hozir Alining hayoti o'sha sening yolg'onchilaringdan muhimroq. Hozir ko'rgani borishing kerak. U sening jigaring axir. Yig'lama qizim. Ha. To'g'ri aytasiz. Hozir boraman. Bora qol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Malikaki. Sizni xafa qildimmi? Men xafa emasman. Lekin o'zingni uvol qilayotganing meni jahlimni chiqaryapti. Seni ustingda shunchalik xo'rlashiga qana qilib qarab turibsan? Meni hammasi yaxshi. Yaqinda otamni bozorga borib, chiroyli kiyimlar olib berdim. Onamni tug'ilgan kuniga tilla sovg'a qildim. Singlimga esa maktab partasini olib berdim. Menga yana nima kerak? Qolgan gaplar o'tkinchi gaplar. Ozgina ishlasam o'tib ketadi. O'sha pulni men senga beraman. Bu yerdan ket. Gap pulda deb o'ylaysizmi? Bo'lmasa nimada? To'g'ri. Biroz pulda. Bu yerda boshqa narsalar ham bor. Men ishga shundoq kirib chiqishim uchun
keyin bir yaxshi yigitni boshini aylantirish uchun. Pul berishni istadi. Bu ish men uchun ko'p qiyinchilik tug'dirmaydi. Qiyin bo'lmagan ishga yaxshigina pul to'lasa kimga yoqmaydi? Agar sizdan pul olsam, meni tilamchidan farqim qolmaydi. Keyin xudo biladi, mendan evaziga nima so'raysiz hali? Ko'rdingizmi? Bu yerda ishlash men uchun ancha qulay. Shuning uchun ishlayman. Ishlayver. Tegin ishlariga ham ruxsat berarkan sanda. Menga qaramalik. Nega niginaga uylanish niyatidan qaytding? Ko'nglim yo'q. To'y Damir akani xohishi bilan bo'lyapti nazarimda. Xuddi shunday. Lekin to'y baribir bo'ladi. Chunki to'yni otang xohlayapti. Shunaqa. Lekin to'y bo'lmaydi. Nega? Men xolamayman buni. Bilmadim. Qiyin narsa. Lekin men farangizni bo'shata olmayman. Bo'lmasa men ishdan bo'shayman. Ertaga yo'q. Voy bo. Bitta begona qiz uchun shuncha vahimami? Nima bo'lyapti o'zi senlarga? Men tushunmay qoldim. Tuppa tuzi himoyachiga aylanib qopsan. Nimagadir o'sha qizni himoya qilgim kelyapti. Malik, men seni bo'shata olmayman. Chunki otangga va'da berganman. Melisaga. O'zi otam bilan qanaqa munosabatlaringiz bor? Qana qilib tanishgansizlar? Oddiy. Hamma biznesmenlar qatori. O'rtangizda firibgarlik, o'g'irlik yoki xiyonat bo'lmaganmi mabodo? Malik, tinchlikmi? Otangning o'tmishi seni nega qiziqtirib qoldi? Nima? Shaxsiy hayotim bilan, o'tmishim bilan qiziqishim mumkin emasmi? Bu qadar qiziqma. Juda chuqurlashma. Keyin o'zingga qiyin bo'ladi. Bu gapni eshitdim. Rahmat. Senga bir gap aytaman. Men Londonga qaytib ketishga qaror qildim. Qarorim qat'iy. Nega?
Nima uchun bunaqa qarorga keldingiz? Alg'ov dalg'ov turmush tashvishlari bilan bo'lib umrimni o'tkazganimdan ko'ra borib o'qishimni davom ettirmoqchiman. Karyera qilaman. Oyim va dadam bilan gaplashaman. Ular rozi bo'lishsa, bilet sotib olib Londonga uchib ketaman. Bu yerda ortiq qola olmayman. Ketaman. Hammasidan charchadim. O'rtoq. Uhu, qo'ysang-chi. Yo'q. Ha, hammasi tayyor. O'rtoq. A? Rostdanmi? Qayerda? Voy, voy. Mazza qilasizlar ekanda. Kim? Qo'ysang-chi. Ha, Oysha. Juda xursandsan? Tinchlikmi? Gavharapa. Voy. Men ham xursand bo'lay. Voy Gavharapa, eshitdingizmi? Ali kasalxonaga tushib qopti. Jonlantirish bo'limida ekan. Ahvoli juda ham og'ir ekan. Nima deding? Ali, jonlantirish bo'limida ekan. Ahvoli og'ir ekan. Murat aka bilan Shahruq uning yoniga ketdi. Voy, Gavharapa. Gavharapa. Sizga nima bo'ldi Gavhar opa? Ko'zingizni oching. Gavhar opa, ko'zingizni oching. Gavhar opa, ko'zingizni oching. Meni qo'rqitmang. Gavhar opa, sizga nima bo'ldi? Nega kayfiyatingiz yo'q? Sen kelganingdan beri kayfiyatim tez-tez buziladigan bo'lib qoldi. Nima? Avval buzilmasmidi? Menimcha, sizdek odam boshlig'i bilan urushmasligi kerak. Ha. Melissa aka doim ishni qoyillatgan. U meni ustozim. Ustoz shogirdining muvaffaqiyatini ko'ra olmayaptimi? Albatta. Bu insonlar tarixida bo'lib kelayotgan narsa. Bilasanmi? Agar shogird ustozidan ko'ra ko'proq muvaffaqiyatga erishsa, ustoz o'zini kechira olmaydi va shogirdini ham. Yana ham battarroq jahlin chiqaradigan narsa o'sha shogird muvaffaqiyatning sababchisi deb ustozni bilmasligidir. Xo'sh, senda ham bormi shunaqa ustoz? Mayli, javob berma. O'zim taxmin qilaman. Tez kunda senda ham meningdek ustoz bo'ladi. Faqat taktika boshqacharoq. Xo'p, qayerga boramiz? Xohlaganingiz. Xo'p, oyijon. Mayli, aytib qo'yaman. Siz o'z qayerdasiz? Men kasalxonadaman, o'g'lim. Xo'p, oyijon. Hozir jo'nataman. Jo'natib yuborgina. Xo'p. Nigina. Ha, aka. Hozir oyim bilan gaplashdim.
Keç kirsa oyim o'zi borar ekanlar. Xo'p. Aka, sizga bir narsani aytmoqchi edim. Xo'p, eshitaman. Gapir. Nima gap, tinchlikmi? Men ketmoqchiman. Tushunmadim. Qayerga ketmoqchisan? Londonga qaytib ketmoqchiman. Bu gap yana qayerdan chiqdi? To'y nima bo'ladi? To'yni biroz muddatdan keyingi suramiz. Dadam va oyim bilan gaplashaman. Ular rozi bo'lishadi. Dadam rozi bo'lsa, kim nima deyolardi? Menga qara. O'zi hammasi joyidami? Ha, joyida. Latta, menga qara. Yurishingni qara. Yurishing menga yoqmayapti. Namuncha lattaga o'xshaysan. Men Malikni aylanib bu yog'idan o'taman. Nima qilib bo'lsa ham yo'lingni olib tashlamoqchi bo'laman. Seni yurishingni qara. Lattaga o'xshab yuraverasanmi? Shart ishni hal qilmaysanmi? Namuncha lallaysan. Yana nima bo'ldi aka? Ha? Yana nima bo'ldi? Yana nega menga zarda qilaverasiz? Ey, Malikni niginada ko'ngli yo'q ekan. Shu vaziyatdan foydalansang bo'lmaydimi? Tezroq otni qamchilasang bo'lmaydimi? Yoki sen o'rniga niginaga men uylanib, keyin senga sovg'a qilib beraymiz. Xuddi mana bu mashinalar kabi. Shuncha qimmatbaho mashinalarni senga sovg'a qilib berdim. Bu narsaga o'rganib qopsan shekilli, ha? Niginani ham shunaqa sovg'a qilib yuboraymi? Kimga tortding hayronman. Otam cho'rtkesar bo'lgan edi. Meni qara nima ishlar qilyapman. Senchi? Nigina? Menga kerak emas. Nima? Nigina Londonga qaytib ketyapti. U butunlay ketyapti. Unga Malik ham, men ham kerak emasman. Va hatto siz ham kerak emassiz. Bey ahmoq. Aka, men o'zimni ko'ngil qo'yganim bor. Tanlaganim bor. Eshityapsizmi? Yo bunaqa gaplarni eshitmaysizmi? Eshitmaysizmi? Meni o sevgan qizim bor va o'sha qizga uylanaman. Eshitib oling. Men o sevgan qizimga uylanaman. Aka, meni rostdan ham tug'ishgan akam bo'lsangiz, meni tushunishingiz kerak.
Tushunaman. Tushunaman. Men shunga qaror qildim. Nimaga qaror qilding? O'sha sevgan qizimga uylanishga qaror qildim. Aka, men erkakman. Men bergan va'dasini ustidan chiqadigan erkakman. Men otamga tortganman. Sizga o'xshab boylik uchun o'z sevganimdan voz kechib ketmayman. Aka, meni kechiring. Chegaradan o'tib ketdim. Sizga baqirib yubordim, kechiring. Hech qisi yo'q. Sen bora qol. Men bir o'ylab olay. Hech qanaqa sevgi pevgi bo'lmaydi. Aleni ko'rib keldim. Xo'sh. Ahvoli kechagindan ancha yaxshi. Unda yaxshi. Bola jonimga rahimim kelib ketdi. İç-içimden açındım. Assalomu alaykum, oyi, dada. Va alaykum assalom qizim. Ke qizim? Nimadir gaping bormi qizim? Sizlarga bir gap aytmoqchi edim. Nima gap, tinchlikmi qizim? Ayt. Men Londonga qaytib ketishga qaror qildim. Nimaga sen u yerga ketishing kerak? Tushunmadim. Bu yerda alg'ov dalg'ov turmush tashvishlar bilan ovora bo'lib yurmoqchi emasman dada. Buning sababi nimada men tushunmayapman. Iltimos, sababini so'ramang. Men seni tushundim. Tushunmadim. Erta indin to'yi bo'ladigan qiz Londonga ketaman deyishing nimasi? A? Men odamlarga nima deyman? To'y boshlab qo'yganmiz, qizim. Sen o'ylab ko'ryapsanmi? Bu uyda meni aytganim bo'ladi. Ha, yaxshi. Mayli.
Ota bola, şu narsani xohlabsizlar? Men nimayam derdim. Rahmat dadajon. Rahmat oyjon. Dadasi? Axir bu nima qilganingiz? Axir to'y boshlab qo'yganmiz-ku. O'ylab ish qilyapsizmi? Ko'zingni bos. Jinni bo'lib qolish hech gap emas. Bo'ldi qil. Opa, baribir ketasizmi? Ha, Sabina, ketaman. O'ylab ko'rishga ham imkon yo'qmi? Bilmadim. O'zi o'qishimni davom ettirmaganimdan ko'nglim g'ash edi. Menimcha bu yaxshilikka bo'ldi. Men ham biroz bo'lsa-da aybim bor. Aslo unaqa o'ylama. Seni bu yerda umuman zarracha aybing yo'q. Men ham bilmaganman uni bunaqaligini. Sabina, endi bu yog'iga ehtiyot bo'lgin. Ko'rmasdan, bilmasdan gaplashaverma. Ko'nglingni ochaverma. Xo'pmi? Xo'p. Ketyapman. Londonga qaytib ketaman. Qancha vaqtga? O'qishimni tugatgunimcha. O'qishing tugamaganmi? Tugatib keldim deyap. Tantana bilan kirib kelganding. O'qiyverarkan-da odam. G'urbat tutib o'tirgandan ko'ra nimanidir o'rganganim afzal. To'y bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Voz kechdingmi? Ha. Hammasidan voz kechdim. Kerak emas. Shunchalar umid qildimki, umidlarim hammasi puchga chiqdi. Dadamning shuncha katta-katta rejalari ham endi menga taskin bo'la olmaydi. Dadang o'qishingni tugashini intizorlik bilan kutgandi shuncha. Shundoq ketishingga qarab turmasalar kerak.
dadajonim farzandlarini ko'ngliga qarab kelganlar. Katta maqsadlar uchun har doim dalda bo'lganlar. Tushunarli. Alo, Damir Fatovich. Salam aleyküm. Yaxşı mısınız? Yaxşı. Nigina okusunu devam ettirmakçı. Şunun için London'a kayıt git yaptı. Eğer NATO'yu düşünmeseniz, belki biz tuyunu keçiktirer miyiz? Katta odam bo'lib ketsa katta to'y qilarkanmiz-da, ha? Xudo xolasa, shunday qilamiz. Mayli, sog' bo'ling. Sog' bo'ling, Damir Rufatovich. Xo'p. Salima, nega yana Londonga qaytib ketayotgan ekan? Ketaversin, yaxshi bo'pti. Malika, boshqa qiz topamiz. Iloji boricha tanish bilish bo'lmasin. Nasl nasabi tozasidan topamiz. Ha, dadasi? Nega tikilib qoldingiz? Fikrim yoqmadimi sizga? Yoqdi. O'zing topib, o'zing uylantir. Men aralashmasam, ko'ning joyiga tushadimi? Dadasi, siz aralashyapsiz deb norozi bo'lmayapman. Hozir ura-ura deb to'y qilsak-u, keyin qudalar tomonidan qing'ir qishiq ishlar chiqib qolsa, nima bo'ladi? Shundan xavotirdaman, dadasi. Senga rahmim kelyapti, onasi. Rahmim kelyapti. Nega menga rahmingiz keladi? Haliyam hayotimiz hozircha tinch. O'sha sen aytayotgan qing'irliklar Qudandanikida emas. Biznikida chiqsa, qanaqa ahvolga tushib qolasan? Shuni o'ylab rahmim kelyapti. Hayotning zarbalariga qanday chidarkinsan? Qanaqa zarba, dadasi, yana qanaqa zarba? Agar mana shu to'y bo'lib o'tgandan keyin sharmandalik chiqsa, ana shu haqiqiy zarba bo'ladi. Yaxshi ham vaqtida orqaga qaytdik. Xudoga shukr, siz ham men tomonga vaqtida o'tdingiz, fikrimga qo'shildingiz. Bo'lmasa bilmadim nima bo'lardi. Meni nazarimda haqiqatni bilib bo'ldi shekilli. Sen bizning oilaga munosib kelin bo'la olmaysan. Bechora Niginani
noqulay sharoitga qo'yibsiz-da. Farzand asrab olsak yaxshi bo'lardi. Oldingi baxtli murodni ko'ra olmayapman. Alining opasi o'shanga turmushga chiqayotgan ekan. Yo'q, bu yerda Murod akangdan oldin men rahbar bo'lib ishlaganman. Shuni bilasanmi? Damir, kelganingiz juda ham yaxshi bo'ldi. Men sizdan bir narsa so'ramoqchi edim.